Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Yana Hazorasp bir plaza qazonga keldik. Bu birlashish bo'ldi. Bir qator telefon bo'ldi. Akatlar bor telefon, как положено, четко ishladik. Yana, xudo xohlasa, klientlarni topshirib turibmiz. Kasa oling, kasa. Bir baho berib borasiz. Albatta. Ota, xohladingizmi ishlarni? Vadim. Yana tomon topshirdik, xudo xohlasa. Moliy klientlarni topshirdik otam yana. Alloh nasib etsin. Barqa tarafi. Alp tarafi bilan 1,5 o'rnatdik, ko'rsatib o'tamiz. Endi aldi tarafi, xudo xohlasa, Hazoristonmiz. Установка, достановка mashinalarimiz bor. Ko'rib xabar berasizlar. Ishlarimiz, yordam ishlarimiz nechdan kelib bo'ldi. Mana furtoy qalidana bo'ldi. Shunday xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqa chiqarasizlar. Ishlarimiz yana yonidan ko'rasiz. Ishini stil bo'ldi. Shunday xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga chiqarasiz. Xizmatdamiz. Nasaqda ketdik biza, yaxshi, sog' bo'laysiz, salomat bo'laysiz. Yaxshi. Yaxshi, sog' bo'ling. Ben yolunu bilemem. Avang, avang. Yaxshi, sog' bo'ling, ha. Selamlar.